Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aktivlashtirilgan ko'mir tabiiy adsorbent hisoblanadi. Ko'pchilik insonlar hazm qilish organlarida muammolar bo'lgan paytda aktivlashtirilgan ugl, ya'ni aktivlashtirilgan ko'mir ichishadi. Zararli ovqat yoki ichimliklar ichilganidan keyin ham aktivlashtirilgan ko'mir ichish kerak. U qorin dam bo'lishini ham yo'qotadi. Agarda sizning qorningiz tez-tez dam bo'lsa, sizga aktivlashtirilgan ko'mir yordam beradi. Ovqatlanishdan oldin aktivlashtirilgan ko'mir ichsangiz, qorinda gazlar hosil bo'lishini ancha kamaytirgan bo'lasiz. Ikkinchidan, qondagi xolesterin miqdorini kamaytiradi. Kuniga 3 mahal aktivlashtirilgan ko'mir iste'mol qiladigan insonlarda xolesterin miqdori 40% ga kamayadi. 3-dan, buyraklarni ham sog'lom ishlashini ta'minlaydi. Aktivlashtirilgan ko'mir siydik yo'llarini ham tozalab, buyraklarning ishlashiga yordam beradi. 4-chi, ko'ngil aynishi, ich ketishi qorin og'rig'idan xalos qiladi. Oshqozondagi toksinlarni yo'q qiladi. 5-chi, teringizni sog'lom hamda mayinlashtiradi. Teridagi mitti teshikchalarda chang hamda tiqinlar to'planib, teri go'zalligiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Bu teshikchalarni tozalovchi moddalar tarkibida zararli kimyoviy moddalar ham bo'ladi. Lekin aktivlashtirilgan ko'mir teridagi kirlarni o'ziga magnit kabi tortib oladi va terini mayin hamda toza saqlanishini ta'minlaydi. 6-dan, sochlar go'zalligini ta'minlaydi. Aktivlashtirilgan ko'mir sochlardagi follikullarni tozalab, ularni ipakdek mayin qiladi. Shampunlardan farqli o'laroq, aktivlashtirilgan ko'mir tabiiy mahsulot hisoblanadi. 7-chi, kishilarni yorqinligini ta'minlaydi. Agarda siz go'zal tabassum sohibi bo'lishni istasangiz, haftasiga 2-3 marta tish cho'tkangizga aktivlashtirilgan ko'mir donachalarini sepib tishlaringizni yuving. Aktivlashtirilgan ko'mir tish emalini turli xil qoldiqlardan saqlaydi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shaxsiy fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Assalomu alaykum, bizda reklama vaqti. Hamkorimiz bo'lmish Soft savdo internet do'koni Ramazon oyida o'z mahsulotlariga chegirmalar e'lon qildi. Agarki sochingiz to'kilayotgan bo'lsa, soqolingiz chiqmayotgan bo'lsa, ozmoqchi yoki semirmoqchi bo'lsangiz, tanangizda turli oq dog'lar bo'lsa, bo'yingizni o'stirmoqchi bo'lsangiz, erkaklarda uchrab turadigan turli urologik muammolar sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, unda tezda ekraningizda ko'rinib turgan ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yetkazib berish xizmati tekin. Qaytgancha, eng muhimi ushbu kanalda qolib, yangiliklardan boxabar bo'lishda davom eting. Biz bilan qoling.